как солнце, как небо душа твоя. Где бы ни был, столько лет искал тебя. Покой мой вером, правда в одной тебе. Теперь мое сердце разрывается от любви к тебе. Платье белое ты надела, невеста моя. Вся вселенная, неизбежная судьба моя. Платье белое ты надела, моя бесценная. Не найти в этом мире места мне без тебя. Мы не могли вместе не быть, все решено за нас давно. Если любить, то до конца, до обручального кольца. Крепко за руку возьму, прошепчу, неужели ты моя? Хочешь, закричу всему миру, как же я люблю тебя. Крепко за руку возьму, прошепчу, неужели ты моя? Хочешь, закричу всему миру, как же я люблю тебя. Мы с тобою открываем нашу новую главу. Дай мне руку, я тебя за собой поведу. Сегодня все начинается у нас с тобой. Сегодня я заберу тебя домой. Платье белое ты надела, невеста моя. Вся вселенная, неизбежная судьба моя. Платье белое ты надела, моя бесценная. Не найти в этом мире места мне без тебя. Мы не могли вместе не быть, все решено за нас давно. Если любить, то до конца, до обручального кольца. Крепко за руку возьму, прошепчу, неужели ты моя? Хочешь, закричу всему миру, как же я люблю тебя. Крепко за руку возьму, прошепчу, неужели ты моя? Хочешь, закричу всему миру, как же я люблю тебя. Şey göz o bir şey kaldı. Ben aracı ne? Aracı ne?
Assalomu alaykum. Ha, umbar Şirka. Can. Kartınızda. Kartınızda. Şeker tuzu şu şuraya verekti. Baba, bu şekersi yok. Şurada şöyle paylaş. Atmaya çıktı ya. Şöyle paylaş. Paylaş. Anne satmaz şart. Dağlar, beyler. O zaman da ki oraya açılış kıvcarın kanay. Azmatdagi ochiq qilgan gap ya. Su şuraya yapıp jirib. Aman. Şuraya kaydı. Ha? Karın toydurmam kanay. Yaxşı. Maşallah. Ha? Oldu mu? Varsa. O zaman da ki stakan doldurup şeker su verir mi? Ola. Varsın ki? Allah'ım annem azamet bana. Hadi mutlu şunu tosaydı. Şöyle mi? Elinden tut. Yok başa karşısında. Allah'ım ben şu şoka avcılarsız mı? Bunu üstte yapıp.
İşbirlikte burada tashkillashtirib beradi. Ha, canavar fazla diyen aşkın abi, hayır mı? Şuradan koy da bırak. Yok, yanındaydı. Salim, orası burada. Aytın. Şiirlerden aytacağın kaç şiirlerinizden? Şiir var mı? Çiçek yenginde şiir aytasın, şu şiirlerini aytacaksın mı? Aytın. Ha? Aytın. Sesinizi işitmeyapman ha. Libere toylarda işte İşbirlik aytacaksın ha. Kamera qarab aytın. Davay. İşbirlik osatlar deyip gel. Keşke bakıyorum. Böyle bakmak karşılaktı. İndeçlerde nasıl niverantularda kullanmak gerekli. Arabat maşlarılması. Nasıl olsa. Sizlerge yapacağız mı? Şuraki воздушный deb urib turaman da. Kelin dostlarım aytaman da yaptı. Dostlarım aytsın. Dostlar hada aytdı. Şakarsın. Hemşe toyxana olsun, bağıtlı tatlı olsun. Kaynatasına bekal kelim olsun da. Hemşe toyda toy deyip jirek. Mutfaklıkta bağımsızlığımızda jirek. Ayrılmazsın. Sabr aytacağın qanay? O sabr. Davay. Aytın. Bek qarab, kamera qarab aytın. İşin aşına batılın. Anımız kızımız köp olsun. Aşına dostumuz ayrılmasın. Kilimine maya düşünme olsun. Boğma. Yaş kilim olsun da. Yaş hizmet. Saz eylengin bildi var ya, ben peştenim. Çok da yaptım. Пока свеж, да? İki yaş qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin, o'g'li qizi ko'p bo'lsin. Xudojon bir tilchga o'g'li bo'lsin, bir tilchga qizi bo'lsin, bir tilchga Fatma Zuhrasi bo'lsin. Joni sog' bo'lsin. Alloh taolo ishingizni tona bersin. Yarmisini bugun bersin, yarmisini to'y etgan vaqt bersin. Eng baxtli oilalar bo'lsin. Amin. Hamma kishi to'y qilib yursin, to'yga biz chaqirsin. Tekrar bahçe yaptılar. Aşılardan var mı ya? Şu yakta beraber heves boyut birini kaplasın. Kim? Şöyle yakta beraber heves boyut birini kaplasın. Aytasın, aytın ay. Asti qolib ketsin endi. Böyle Marx tekrar beraber. Ya hatır ayıp işten çok yapıyor. Allah işten çok. Oğlu kızı köp olsun, nasip olsa, şuların uyga olsun, hemşe toyduk barayın. Şöyle paylaştayla da. Çılır gelmedi de. Sağ ol, kuşun işte yapan. Bugün şadiyan mekindir ey yaş günler mübarek. Bugün
Amma kırsın tüydüsen Mekmalları küterkinsen Amma kırsın tüydüsen Mekmalları küterkinsen Bilge yeter ya Çalı göç alsa zeyni Şeylegin avazini Çalı göç alsa zeyni Şeylegin avazini Duygakiler muhiddir İstemek amda beyni Duygakiler muhidin can İstemek gayrengli Yakın yola varanıp olsanız Mertleri kılacağım çalar bulsanız Kıza yakın yola varanıp olsanız Mertleri kılacağım çalar bulsanız Bir davunu sayla varanıp bulsanız Bir davunu sayla varanıp bulsanız Yaplatamam mikrofonu. Amartilerimden önümden kaçayım Yine barbanda zehrimi saçır Mertlik binana göksüne bağcır Mertlik binana göksüne bağcır Caristem canın dayra çalar Zıvremlerine girişir Canı gavurda gelmesin deyiş Nakilere solması gitmesin Canı gavurda gelmesin deyiş Nakilere solması gitmesin Dağlarına sevgisine okşamaz Sahralar kızına bakmaz Hiçbir ağacı sevgisine okşamaz Sahralar kızına bakmaz Kılık muhabbeti yok da
Ağzına sağlık bak. Ben sana Türkmen artist Öktemcan Xudoy ko'rdi. Biraz da geçip var mı? Sana yurttakın keçme ömür. Kelin dostlar gapirjanlar da. Siz nima kelin do'stlar o'qib gaplataman deb o'g'irlayapsiz? Kamera ochib bo'lmasangiz. Kallan tartin. Ha? Kallan tartin. Eshitmadi, qaytadan. Hamma Valmaydı. Ne var diyorlar? Şuraya hazır cevap kaldı abi. Bir kişi toz bilen gaplaydı da. Aytmasın, kimde kaldı? Hemen de olmalı. Sıkıntıdan devam aldın ama. Bu mu ayet üzermeyli? Ayet bilen mi? Hayır. Sabah babasının toylardan yakışık katsalar. Nasıl kısar? Kahve içmek Hem de çocuklardan köprü diyeceğim. Kişem bizim. Bana oyun bilen biz 32 yaşa koyduk. Öğlenmemizin iyiliğinde bu sefer yaşlarda ödeydi. İstanbul'a ilk geldiğimden ben akademik için yazı var. Burada oturan köp kişinin akademik. İstanbul'a bu kadar. Vay bu kadar. Yok, vay bu kadar. Zarbakın kellesi kameram çok tuttu. Yok birsin az bir. Bir mıt dinleyelim birsin. biri aşağılarına biri. Yaşlar tortu kesin çok arzançılık kılayık. Birden konuşup kalp artık Şuğa gel yukarı böyle gel. Ben şöyle Aldınız mı? Setim çıktım abi. Kaptım. Давай da. Şurada. Foto. Azamat aka. Uylanganlar hazır zor tuttular. To'yda dami chiqmaydi to'ydan lekin. Uylangandan.
Koyayım mı? Ya Türk'e turma kelleniz kameranı atmıyor. Kaç defa sadası aslında değil. Akşam olsun bir komik. Şarkımız şunda aslında. Yok yani. Şurada açılır mı? Şarkımız aslında pankolamaydı. Pankolamaydı. Şaçınlık sıratmasın, bir sen bilemem. Şaçınlık sıratmasın, Harmanı bozmayın da. bir sen bilemem. Evet, Eyvah kimler, sevinç kimse, ansın demin. Eyvah kimler, sevinç kimler, ansın sen. Kelinke çiret de. Bilsin de ben de ehli bir mahallin izledim. Buyda kama. 91'le ağza gitsin lekin. Yok. Buydaklar da etmez. Endi ton qilib olsam, duo qilsanglar sizga. Sen. Ramazan hayır, parasının baxtlı olar. Nasip bo'lsa, sizlar niyatlarni, arzu niyatlarni ham beyim nasip qilsin. To'ylar olmasin, kim mehmonlar hammasiga rahmat.
Azamatlarga baxsana rahmat. Hurmat qilsanglar Xudo hurmat qilsin. Amin. Kechga to'yga o'tkazaylik. O'shalar ko'p xizmat qildi. Din doğuşturamamız yapmak için onunla doğuşturamamız. Qanday bo'ldi? Din bo'ldi. Aslida hikoya meniki-da, Paka qarama. Sendan bir so'z olayman. 3 kun Mashina tushirasan, senga namoz qazondiraman. Jo'rmaysan. Jiberma. Jo'rasan. Jiberma. Buni jo'rmaydi. Hozir. Jo'rgan. Belli zaten ha. Kiygan nasib bo'lsa bir Jiberma. Kimning qandaylar belli bo'ladi, boz ko'pirda aqim bor. İkon bir ko'chalash, ikon bir ko'chalash. Ya, Gırım alkısın. Katta. Sizda hali bir duo bering. Bunda Aytın onu. Endi duo berishni. Size duo bering. Kelinmeden kadar koşarsın, toyga yaxshi güzel günler yap. Azmışlık bilan Kechga to'y o'tdingizlar. Bu ayaklarımızdan çıkınızlar. Size çapan getirmem. Bir yana bir karar verin. Şimdi siz çapan. Heyecan var mı? Yok mu? Oturun deymiz. Çapan getirmeyin. Çapan deymiz hazır. Mampan yedirsin. Çapan soğuk getiren. Aynen. Olsun çapanı çiçeğe. Çiçeğe. Dasturxon jozibda dasturxonda qilsin. Video tushiramiz. Abi yaxshi bir tilaklar qilingizlar, duo qilingizlar. Yoshlarga. Tushib ketyapti, go'shini tushib ketadi. Başını inşallah koyarız. Dasturxonni berdi. Dasturxonni başını inşallah olur. Niye başını inşallah? Olur. Videonuzda qo'yaman jenga. O'qtirdim. Tizleştiriyorsunuzlar o? Vaat ko'p. Sizlar ko'ramiz. Sizlar Çapanınızın ne mutlu açın. Oturun. Ay. Oturun kelin. Halamlık kıyağımız nasıl sığmadığını toyuyken. Sandamışa ağır Bahtlar açık mısın hamşa, parmakçısına bahtasın. Taşta qatib basın. Bizga halamlarga ham kuyovimizda o'qib kelsin Xudojon hamşa. Hava suyak kuyovlardan birov bo'lsin. Saylanib bo'lsin. Yo'q, o'zim tushirma, singil İnşallah. Ferda kızımıza mı? Kelim olmaz, kızım olsun, nasıl olsa Xudojon. Go'shtiyam bo'rtdaylar go'shtmaydi. O'shan bu? Jo'nasdan beraydimi? Öyle alın kim mi veriyor bundan acaba? Likka berjan shunday ziyon yo'q. Burningizdan o'zingiz olganingizda.
Dostlardan kimler var? Arkamızda. Yok biz gelmedik. Ne verin ay kameraçılar. Aşağılardan bir geldi bilimler de değildi. Gururlarımızdan, bereketlerimizden nasip. Dua ediyorsunuz. Mana bugün Ferda bilan kuyovni to'yi etdim. Bag'itli bo'lsin, ular qizi ko'p bo'lsin, borgan yerda bag'itli bo'lib, qaynotasiga kelin bo'lib, qiz bo'lib yursin. Ular qizi ko'p bo'lsin. Hamma to'yda qatnashib yuraylik, az vaqtimiz ayrilmasin. Amin. Sizlerim biraz anlasaydım da aşık öyle. Yok niye vermem. Verin. Hay. Kaytarmam. Yok kamera çıkarmış. Kaçka bir konuda kaytarmam. Öyleniz genç olacak. Yangi hayotlara qadamlari qutlug' bo'lsin. Allohim shularga hayırlı kapıların en hayırlısını açıp baktılar, taktılar açık olsun. Vargan yerden baktarsın, önü büyüsün, ulu kızı köp kuşların baktığı bizden kuvanı jüreyik. Mamın apamının gizemliğine katta toy kılayaptı mal. Şulardan baktığı hammamız kuvanı jüreyik, önü büyüsün. Amin. Atmanız kesin. Onu lak var. Oy. Ayaktan eşit tamam. Şimdi nasip sana çapanı kedirseniz. Nasıl? Mantlıklar çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim sarıda sınırımızda önce Allah'a sınıfına tavşırıyorduk. Biz karacım ve emanet asıraysan. Kulu olsun bunlar. Kıllı olsun. Çapanlar kıllı olsun. Nasipse sünnet toylarda hem kıysın. Birini baylağımızga qatlı bulun. Hatta baylam ilat. Barlap ko'raman. Bo'ladi u. Olganingizga yarasha. Rumaldan tartib ko'raman. Bo'ladi u. Bo'ladi. Evlerden nasipse kayın nasip edilsin. İnşallah memlekette. 4 çayın. Nasipse. 3 çay olmasanız. Kırşata pek indirsin. Allah basın çapanız oğlum. Aha. Rumal çeşilmeyi de. Bağıtlı başlar. Bağıtlı olur. Bağıtlı olur. Çiçeğim canı yarsın, sıra çiçeğisi. Nasip sıkıntı. Bize kuş yeterimizi. Çamurlara ayna koy dünya. Çimam. Ayna koy güzel. Bak ayna yanında. Nasıl? Ya bir hangisi? İnmeyle dikkat edin. Ayna. Aynanı vermemiz ama. Aynanı vermemiz. Ona göre. Hikaye mi işrey? Un tarafından alalım. Yok, oynanamaydı. Oynanamaydı. Yok, olmaydı aynen. Yok. Çımdırtı alamız. Haller ala çımdırtı.
Hiç ayrılışmasın. Köy bilen konuşun, köy bilen çiçek. Ha, köy bilen. Ne göremez değil. Hala doğuşturup koyun. Ha, çiçek yiyeceğiz. Kettik onda. Çımıldıkınız var mı, yok mu? Yok mu? Kettik. Oynanayım satı olayım mı? Saat var mısınız? Doğru. Oyna kaçça? Baxas, şulanı. Yerin kaynağını. Olamaz, razı mı? Allah'ın yollarını, baktılarını açık kısın, bargan yerine baktarsan, önü bulsan, onu kuzu bulsun. Amşan, mamız toyla katmaşı, ağzımızda yurtumuzda en var, amşan toyla katmaşı. Hala sizden biri hayır, sizden biri hayır. Dayıcan apama kız olsun, gösterdiğim olmasın. Kömürkelere bariga dayıcan. Hemşe toy hala kucatlayıp ağzımız ayrılmasın. Ne diyeyim, bağlı olsun. Sağlamlarla apartman gözkezeyik dayıcan asmış akşamda. Anlaştığınız küveyettirsin, haycan ilişki geçişleriniz hemşe küveyettirsin. Test gittiğiniz var. Neden olsun? Siz şey yaparsınız ama bunlar ha çıkmaydı ha akıllar iyi. Valise çıkmaydı. Yemeklerden. Nasıl makyaj yapıyorsun? Razı mı? Razı. Ata razı fotoğrafta. Ya işteyim var ha, beyaktayım var ha. Ne deriz? Evet, basan çok ezilmeliler. Yok, iki yapı kalamazsın. Allah. Sizler ödü veriniz de bizge... Ata razı, xudo razı. Ey yaşam. Ne olsun şu iki bacam tutulur mu? Razı mı? Şu iki odamız. Biz kalkma kızlar. Bak bir gelmişlerdi. Biz kuru görüntü. Kuru görüntü. Biz de bir şey yapıyoruz. Bu bizim bir de kendine korkmaz. Sanayın. 50 Yaxşı xanım. Bir yarım kapitaz adam. Çok bol çağırın. Sayın abi olduk oldu. Şındır tamışka, sırgam düştü yar yar, sırgam düştü yar yar. Sınanma gel git gel, singlim düştü yar yar. Sınanma gel git gel, singlim düştü yar yar. Hay hay ulan canılan, ulan çıkız yar yar, ulan çıkız yar yar. Dadasıdan turma gel, yalvan çıkız yar yar. Dadasıdan turma gel, yalvan çıkız yar yar. Adam
Assalamu alaikum.
Nasıl? Nerede? Bu şalda. Yok, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mahmud'un cennet kıza. Kuşağına kuşakarsın. Uysun nasip kıza. Allah'ım Çarhal babacağım kollasın. Kıdır babacağım kollasın. Ağat babacağım kollasın. Akım babacağım kollasın nasip kıza. Şu 2 yaşım vargan yerden bağıtlasın. Taştay kalsın. Kuda ömürcülük olsun. Hamşa cihanın amgülleri solmay şunu kese toy dip katlaşak. Rahmat sağ olun. Allah Kur'an olsun. Altın yoldaşım olsun, aldığından böyle kalsın, kuracı olun kalsın, bardan canına taştay katıl nasip olsun, bağıtlı, bu önü bu ötüm canına. Kameradan atma. Dua verirken var mı? Ne anlatsam? Kamera açalım. Dua veriniz ne dua? Nasıl kumuyacağım? Çakır nasıl kumuyacağım de. Mama dua verin. Tezir dişitmeyin ne kadar. Azıcık. Bir küçük astık bu. Seni azıcık. Amin. Mutlaka. Bağıtlı olsun. Yaşlar. Ya barek. Amin. Amin. Maşallah. Nasıl gözler? Gerek yok bugün. Bugün istemiyoruz kapı. Kelim maşını ya. Bizga maşın damızıq da. Öyle maşın var ha. Gençler bağıt olsa nasip olsa, ola kızı kut olsa, insan salamat nasip edin. Şunlar biştirle de umarım kılık nasip olsa. Amin. Toylar көп болса shunday izdilashsin. Nasib qilsa. Çöküşürüm Allah. Qoshlarning qaromadi, sochlarning dilga yaromadi, ko'zlaring olam maromadi, yo boshimga bir balomadi, yor qoshlaring qaromadi, sochlaring dilga yaromadi, ko'zlaring olam maromadi, yo boshimga bir balomadi.
Sochlaring gulga yaramadi, ko'zlaring olam maromadi. Yo boshimga bir balomadi, yor qoshlaring qaromadi, sochlaring gulga yaramadi, ko'zlaring olam maromadi, yo boshimga bir balomadi. Uzun saat vakti ne kadar? Şimdi at uzun. Allah kam programda tutsun sakan. Ya şimdi. Niyet de şimdi. Selam selam. Ha dostlar gayma. Koyamız da istakan almışlar. Azamat aka. Azamat aka. Marks'ın to'yi boraman da aka sinem bizdanmi dedi, qiyinlardan. Kommunizm bo'lib ketaman kuzga qarayotgan bo'lsa. Man to'y boshladimda nasib. Shunda cheyinde kim var ha? Shunda chen illalloh keladi. Ertaga kirib yo'q, sizlarda biz shurimizga kelgan vaqt qolamiz endi. Azamat aka, zo'r qilib she'rdan ayting, shu yoshlar bag'ishla. O'sha kan, onun ko'p bo'lsin. Oma. Bizga ham deyman rasta. Bizga ham orqa bilamiz choyni damlab, ishqotni javob qilib. Telefonlar o'chib. Hech qanday telefondan ijodib. Kisem sizga qo'yib, so'nga arayman deb yashatib. Oma. Film bo'lsin. Aya düşün. Azamatdan o'rnak olib olmani. Boshqa ayrılmaz. O'rnak adam. Sen de qanday qatnashgan bo'lsa, qanday qatnashaylik. Vaqt o'g'il o'rnak. Kulağımla gün. Ben boş kırının içinde mi ben? İcatın içinde bulamam. İcatın içinde. Doğuşturuyor mu? Şartlı şey. Ha. Aynen. Hey, ikramiye jalay kapsam mı? Şirka, Sho'ra aka, жаңа millionning konsertini ko'rdingizmi? Men ham kelning do'stiga aytganiga qo'shdim.
Aytыңызlar, aytыңызlar. Gaplekan bor, kim gaplay? Adam kimga aytdi? Ramazon gaplay. Ağlığını ne diyiniz? Ramazan aşağı giden koşak gelsin, onu kazıp tutmasın. Tam şu ağzı yakın direkt nasip. Teşekkür ederim. Hiç kıyılar da direkt nasip. Amin, amin. Hayır ama Dostlarım gaplayıp jersin, he. Aslında bağıtlı mı? Alham kendine indi. Aynen kızım. Aynen güzel. Yok. Başkacık mı? İçip jerege. Ha, içip jermez. Hasta kapıp gitsin. Var mı başka gap? Hayırdır o koyucu? Gapları kuşlamızdı. Montajda onlar yani üzerine sisler ve ütkaştırıp montaj kılıp bıçağı koyu biraz. Hemen bizim dünyamızda. Sisler ütkaştırıp montaj. Fakat montajda oldu. Üzürstik. Anlar bir kuyudumla yani şimdi çekip Çıkar kızlar. Benim işte bir bulmasam bana. Buyurun efendim. İyi. Şükür yok da bu. Kıpırıp gitti. Mahsus içmeye geldi. Selam aytın. Oldu mu? Bir her onda sıkıntıdan değil. Bir her. Kızlar aytın. Ayta. Uyuyor biz. Maşallah. Mana. Nima deymiz? Jon sog'liq, baxt qushliq. Yoshlarning to'y-to'yg'ilashib, hamsha to'y qilib jatsin-da. Chalag'is birov kelyapti. Ertangi bir so'ng ham to'y bo'lib ursin. Tez to'ksin. Bunday kelyapti, bunday kelyapti. Gaz. Başta bağırtı mı? Endi bular mekanik kelgina. Qancha tilak? Atla. To'ya kelmaganlar Hadi yürü. Burada ne işin var ya? Ulay. Ulay işi. Roman. Azamat çıkın beka. Azamat. Bakılas yine ötümde. Stakan bir de can. Bakılas. Ya karım ya. Klaslar. Sağ çitke suyuşunuz yok da. Klaslaşım. Ne oluyor? Aklas mı? Mayli, bu qizdan tushundim. Aklas mı? Yok video. Az baklas gaplayapti. Xizmat qilyapti. Az biraz aklas gaplaydi amına. Aytdingda. Birinchida jon sog'liq. Hamma niyatlarga yetib, nasib bo'lsa to'ylari to'yga ulashib, to'yingiz to'xtamay jatsin-da. Bir ikkidan yana bir jigat to'ylarda o'tiraylik. Beshik to'y, jigat ibara to'y deganda tez bo'lsin. Onar unda. Jon sog'liq bosibdi. Mutrey bilmem olmayı. Oldi unda. Oldi. Var mı? Stakan Marks'ta dengizde жүрсем ақ çıkmayayım. Parmak atıngan balık çıkıyor. Marks'ta zebirde жүрсем. Bu sefer mi? Yaplayalım da. Şapaz. Bunu atışıp paylaşacağım yine. Muhtaraka aytın qani? Ha, Muhtaraka aytyapti. Çalatma beni. Hayır. Yok, yüzüm zordan kapatmışım. Ama yıktı. Şurada Florida'dan ketemay qolmasın Azamat. Muhtar, Zaljamandan gaplayman. Yoshlar bağıtlı bo'lsin. Yoshlar to'ylar qilib bo'lsin, kelib qilib bo'lsin. Seviziga düşünceli kelin bo'lsin. Birazdan bayağı çaydan lazım. Bayağı çaydan lazım. Yarmığa çayın sizin Biz kadar denmez. Kukalan öyünün yarmığa çayın. Şuradan mütekkinde persinke tuzlusa Maya hamle her de hamle. O'zingiz adı qatqa o'zingizlarga. Şöyle. Day ni day bu. Kişat. Klinus diyez ya. Klinus. Bayılmaz sani. Oldu mu endi? Ya ben istersen yeterli çitek var. Ordingda? Asta qolib ketsin-da. Endi bu sendan bir reja.
Nimani? Videoni. Bir bo'ldi da. Siz bilan tanimasiz nima? Bir so'z Qanaysa? Sana gülüm melek Aşkını bayan ayna Gitme yolunda kalır Haydan geldin yoluma Aşkın silginden dere Düştün silginden dere Ya kim civasızlık Kelinin do'sti ham tushmayman deyap, hala. Ega tartib vurmaylar böyle. Sadece şirket de ega tartib vurmaylar. Qarang. Siyada versene. Açtı mı? İşte şuna hadi lan. Yedi kalmaz. Olay da şu kadar. Başka diyor. Göre öyle olmuyor. Haydi.
Hey. Formatı açarsın. Bu işe nanak ayakta cevaplar. O ayaklarına Ya karar kan. Seçme orada burada. ayak basacak mı? Ayak bas. Ha yaşa. Bas. Hemen sıra. Çapanım cüvedi ya. Çapan kaynatmadı. Ben bu ana size karşı çıkma. Acergacan ailesine. Lütfen kalmış. Şöyle otur. Alası. Koşanasın. Komşuların nasıl olsa. Yolda sayda saldım yemana. Brevne yoluna oldum ama. Yolda sayda saldım yemana. Akram size preziniz var. Var. Brevne yoluna olsam ama. Nam verin. Non da aile cavda canlı veriyorsun nasip ile havmen. Geleceğin kaçını bekliyorsun. Güzeldir. Mesela takdir bölümlerinde takdir. Güzel takdir. Ya yaşın. Kardem senin sevgilin ol. Normal verin maçalarga. Mağday hem kıyası. Öğlengen maçalarga bu işten bir. Aşklar tercihdir. Çıksın. Bu işlerden fayda mı gördün? Öğlengenlere fayda mı gördün? Ben de birim böyle. Ha yaşın. Var. Ömür bir sefer Ömer, ondan sonra devam. Ömer. Allah kızı kırpırsın. Kattırak. Bakın. İki yaşlarım kuşa kalsın, bağıtlı olsun. Böyle büyüsü kılacağım. Allah amin. 10 senesinde doğum günü. Haydi men siz duanıza qo'shilayım. Javda javamlı bo'lsin, Alloh amin. Nonda barakatli ko'p bo'lsin. Alloh qizi ko'p bo'lib nasib qilsa, el orasida hamma ko'zdan suqdan Alloh uzoqda bo'lib, hamma ishlarga baxtiga quvonishni Alloh amin. Hey barakallah. Menim qaynada Ramazan boy. Kendi ko'tarib bormaydi. Ha, yaşa. Aha. Geçen? Ha, dostlar. Ramazan'da benim katarda. Kırmızı. Mayli göster. Çekte qarab tomosha o'qdingmi? Qo'rqib qolmadi, irqib qolmadi. Ya,
onda demek. Ona onda demek. Muhammed'in var kadarı. Var. Ramazan'a kendine korkma deva ettim ben. Kişi indi aşna riyaz sizde. Nerede hoş geldiniz hepiniz. Ha? Ben demek ki şunu oturmamış ya. Kaçıp kalayapız da şundan. Aytı bayt. Demet tamam başına. Şu tam buraya yapacaksın da. Gaplardı hiç mi işitmedi ya? Kaçıp kalayapız hiç çıkmayacak da. Ayt toxtadı mı? Ayt. Aytda indik. Aytda bir kapçı. Ha nima deymiz can sağlık baxtlıqlıq birinchidən. Kelin-kuyov baxtlı bo'lsin. Yana жақын kunlarda to'y-po'ylarda o'tirib yuraylik. Tezroq жаңа to'ylarni izlashtirsin. Dasturxoningni bo'yab o'tsin. Nima aytgan bo'lsak, niyatlarimizni yetib salomon qaytaylik-da. Amazon. Молодец. Bu gapirgan bachcha kelin mashinada o'ynab bachcha kelin mashin bo'lgan. Video shu deb aytdi-da men o'taman. Mashinada o'rganib qaytdi gaplashib yana. Молодец. Bizdan bilmaymiz gap. Kuyovimizda turgancha rahmat. Sağ olun. Sen Naculla ağlaştırdı ne gidiyor? Çapta dedi, ondan dedi. Komedi yapmış. Başka. Bu kayıplasın, bu haftalık. Bu koyulmasına falan da. Koncağımız kare. Ne kadar koncağımız kare. Nasıl kısın? Sonlarımız. İstanbul sınav yüksen. Allah'a şükür. Amin. Toylar tonlar kıldığımız. Rahmet tanrılar yok. Bugün taralar kuy bugün ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugün bir shirin o'y bugün ikki dil havasda dillarda bahor. To'y bugün taralar kuy bugün ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugün bir shirin o'y bugün ikki dil havasda dillarda bahor. Toy bugün bizde toy, ikki yoshda ajib shirin oy. Toy bugün bizde toy, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Toy bugün bizde toy, ikki yoshda ajib shirin oy. Toy bugün bizde toy, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Basta oyday to'lin kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Tangrim bersin ikki dilni baxtiga, o'g'il qizu qo'llariga belanchak. Aqli basta oyday to'lin kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Tangrim bersin ikki dilni baxtiga, o'g'il qizu qo'llariga belanchak. Toy bugün bizde toy, ikki yoshda ajib shirin oy. Toy bugün bizde toy, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Toy bugün bizde toy, ikki yoshda ajib shirin oy. Toy bugün bizde toy, kuyov to'ra kelinchak xushro'y.
Yangi uy ostonasi, orzular koshonasi, muhabbat nishonasi bu. Tinmasin to'y tantana, yangrasin kuylar yana, amalga oshdi mana orzu. To'y to'y bugun bizda to'y, 2 yoshda ajib shirin oy. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, 2 yoshda ajib shirin oy. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Sizga g'iybatchi bo'lsa bordir 3-4 so'm qarzim. Sizga nima? Sizga g'iybatchi bo'lsa bordir 3-4 so'm qarzim. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. Barcha qo'shiqlar sizlar uchun bo'ladi, mehmonlarimiz uchun bo'ladi. Mehmonlarimizga afv bo'lsin, ular bo'lsin. Duo qilamiz. Niyatlar ko'p, niyatlarim oq. Sanog'iga yetmaydi barmoq. Niyatlar ko'p, niyatlarim oq. Sanog'iga yetmaydi barmoq. O'zgarmayman bu ganim shundoq. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. O'zgarmayman bu ganim shundoq. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. O'zgarmayman bu ganim shundoq. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. Bo'lsa bordir 3-4 so'm qarzim. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. O'zim yonib o'chaman o'zim. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. Bo'lsa bordir 3-4 so'm qarzim. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. O'zgarmayman bu ganim shundoq. Sizga nima? Sizga g'iybatchi. Siz
rahmat. To'ylari muborak bo'lsin. Duo qilamiz. Salom so'zi muqaddas. Salom o'zi muqaddas. Salom deymiz tog'a xala ammaga. Salom deymiz hammaga. Assalomu alaykum qalbi qaynoq otaxonlari. Assalomu alaykum mehri daryo onaxonlari. Assalomu alaykum uzoq yilni yaqin qilib kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar. Xush kelibsizlar to'yxona atalgan Nurxonamizga. Aziz to'yga kelgan mehmon va mezbonjonlar, barchamiz o'rnimizdan turgan holda chiroyli guldiroz qarsakalaringiz bilan bugungi baxt visol kechamizning quroli va qurolichilari bo'lgan kelin-kuyovlarimizni to'y davramizga yor sadosi ostida taklif etib qolamiz. Marhamat azizlar, chiroyli qarsaklar bo'lsin. Ushbu to'yning ahlisiz, quvonchi ham taxtisiz. To'y qilgan kelin-kuyovlar qarang qanday baxtlisiz. Har lahzada doimo olam taxtli bo'laylik. To'y qilgan kelin-kuyovlarga azizlar, bitta chiroyli qarsak chalaylik. Go'zal san'atkorlar sadosi bilan, shu uyning muhabbat vafosi bilan qadam qo'ygan uying gullarga to'lsin. Kelinchak oq libos muborak bo'lsin. Baxtli xonadonga qo'yibsan qadam, bosgan qadamlaring muborak bo'lsin. Yoningda turibdi alpomish yigit, kuyotura kelin muborak bo'lsin. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni o'zbekona urf odatimiz bo'lgan kelin salomlar bilan boshlaymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlarga kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Kelin salom aytamiz. Avval Xudoga salom. Kelin salom aytamiz. Mama Havoga salom. Kelin salom aytamiz. Payg'ambarlar uchun kelindan salom. Joy namozi qo'lida, Makka-Tilla yo'lida. Kelin salom, assalom. Turkmanistonda o'tirgan bobojonlarimiz uchun kelindan 3 marta salom. Mangay sochi qo'qigan, xoligilan to'qigan. Kelin salom, assalom. Mamajonlarimiz uchun kelindan salom. Dangillatib to'y bergan, mangillatib qo'y so'ygan. Kelin salom, assalom. Qaynota jonisi uchun 3 marta salom bo'lsin. Qansaklar bo'lsin otajonlarimiz uchun. O'g'il tug'ib kerilgan, sepqi g'alib berilgan, bozorma-bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan. Kelin salom, assalom. Qaynona jonisi uchun 3 marta salom bo'lsin. Qarsaklar bo'lsin otajonlarimiz uchun. Bormikan dunyoda onadek, otadek shirin so'z, otalar, onalar quyosh bo'lsa, farzandlarimiz bo'lsin shunday yulduz deymiz azizlar. To'yni boshlash sizdan degani, xarajati bizdan degani. Kelin salom, assalom. Qaynog'a jonlar uchun kelindan salom. Chaynakda choyning shammasi, aylansinda ammasi. Kelin salom, assalom. Kuyoturamizning amma jonlari uchun 3 marta salom bo'lsin.
yüzlerinde halı var, lablarında bağlı var. Gelin salam, assalam, halacanlar için gelinden salam. Halacanlar için karşılar olsun barakalı halacanları. Bir kasam tonları yarışken, toy kamiga karışken. Gelin salam, assalam, Kyotoramızın tağlacanları, paçacanlar için gelinden salam. Bölen, bölen kelsa kılaman. Bölen toylar kılganda, yigirip hizmet kılamandı. Kyotoramızın bölecanlar için gelinden salam. Mehman kese hoş degeni, mehmanxona boş degeni. Kelin salam, assalam, Kyotoramızın apacanları yok. Yengecanlar için gelinden salam olsun, qarsaylar bilan sovg'alarni qabul eylaymiz. Barakalla, qarsaylaringiz bo'lsin azizlarim. Uzun ko'ylak kiyganlari, yugurib xizmat qilganlari. Kelin salam, assalam, shunda xizmat qilgan xizmatkorlar için gelinden salam. Balandufli qo'shnasi, Kyotoraning oshnasi. Kelin salam, assalam, Kyotoramızning oshnalari için gelinden salam. Kastim shimlari yarashgani, to'yda qizlar talashgani. Kelin salam, assalam, Kyotoralar için 3 marta salam olsun, qarsaklar do'stlar için. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Do'stliklarini ko'rmoq do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni. Yurak do'stlari sog' bo'lingizlar. Salomat bo'lingizlar. Ilohim sizlarga ham shunday ajoyib yaxshi kunlar nasib etsin deymiz. Sovg'alaringiz yaxshi kunlaringizda, to'ylaringizda qaytsin deymiz. Barakalla deymiz barchalaringizga. Albatta, endiki salomimiz Kyotoramız için bo'ladi. Baland uyning jomidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning sardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salam, assalam, Kyotoramız için 3 marta salam bo'lsin. Qarsaklar bo'lsin Kyotoramız için azizlarim. Kyotoramızdan iltimos qilamiz, kelinoyimizning güzel chehralarini ochib qo'yishni so'raymiz. Oy, boshingdan sirolasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jamolini ko'rsinlar. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan yurak Kyotoramizga to'y ekan deb kelin-kuyovlar chiroyli qarsak chalamiz. Baxtli bo'lingizlar deymiz azizlarim. Shunday ekan do'stlarimiz, davrani kengroq olsak, kelin-kuyovlarimizni davramizga vals soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Chol sozanda sozingni, hofiz yigit Shazamonjon kuylasin. Davrani kengroq oling do'stlari. Kelin-kuyov vals soziga, baxt soziga o'ynasin. Шоколадом, знай, всегда я рядом. Покой наш берегу, будь всегда со мною. От дождя укрою, только лишь с тобою. Выше я взлечу, будь моим нарядом, сладким шоколадом. Знай, всегда я рядом. Покой наш берегу, будь всегда со мною, от дождя укрою, только лишь с тобою, выше я взлечу. Не знаю, как ты вошла в мое сердце, от тебя мне не
некуда деться. Ты как сон из моего детства, пленила меня. О тебе мои мысли, о тебе все мои песни. Боже, как я счастлив быть с ней. Повторяю я, если не рядом будешь ждать, если мне нечего сказать, молча обнимешь, тобой согреешь. Если же вдруг я упаду, если себя я не найду, снова обнимешь, тихо повторишь, будь моим нарядом, сладким шоколадом. Знай, всегда я рядом, какой наш берег. Будь всегда со мною, а дождя укрою, только лишь с тобою выше я взлечу. Будь моим нарядом, сладким шоколадом. Знай, всегда я рядом, какой наш берег. Будь всегда со мною, а дождя укрою, только лишь с тобою выше я взлечу. Barakalla, sağ bo'lingizlar, san'atkorlar soz bilan kelin-kuylarimizni bezatilgan dasturxonlariga o'tishlariga ruxsat beramiz. Sağ olingizlar deymiz azizlar. Assalomu alaykum, qutlug' go'zal kelinlar, opalar va singillar, uzun qisqa og'alar, amakiyu tog'alar, ammajonlar, xolajonlar, shirin shakar bolajonlar, xursand yurgan bojalar, menga qarab kulganlar, uyning qadrini bilganlar, do'g'ri terib yurganlar, do'st dugonalarga, barcha begonalarga, mehmon va mezbonjonlarga xush kelibsizlar. To'yxona atalgan Nurxonamizga deymiz. Barcha to'yga kirgan mehmon mezbonjonlarga xush kelibsizlar. Ayollaringizga hasonatlar deymiz. Azizlar, bugungi baxtli kechamizni boshlab berish uchun, ochib berish uchun so'z navbatini, tabrik navbatini Kuyadiramizning pochchajonisi O'rol akamizga so'z beramiz kelib, to'yimizni ochib berishingizni iltimos qilamiz. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot go'zal shunday shirin damlar bilan ertayu kech umrimizga umr qo'shar. To'yning hayzi, to'yning ko'rki sizday pochchajonlar bilan deb so'z navbatini O'rol pochchasiga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli o'g'illar, xush kelibsiz. Bu Abduxoliqlar to'ylarga kecha asosan munosib ochiq to'ylarimiz to'yni boshlamoqda. Rahmat olsun. Sağ bo'ling, salomat bo'ling O'rol akamiz. Sizga ham sog'lomlik, salomat tilaymiz. Ilohim boshingiz to'ydan chiqmasin deb tilak tilab qolamiz. Aziz kelin-kuylar, men ham sizlarga tilayman olam baxt. 4 ta farzand baxt, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini tilayman. Sizlarga tuganmas baxt tilab qolaman. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddaman. Umringiz asardek uzoq bo'lsin, hayotingiz esa asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshman. Bu kuni baxt to'yingni tutibsan ukam. Tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlariga, nurlariga to'lsin. Qar ochilgan bog'da guling so'lmasin. Gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Visol kechasiga yetibsan ukam, tilagim shu senga malol kelmasin. To'yga kelgan barcha aziz mehmon mezbonjonlar, yana bir bora sizlarga xush kelibsizlar deymiz. Kelin-kuylarimizga san'atkorlar so'z bilan
bezatilgan dasturxonlarida o'tirishlariga ruxsat beramiz. Kulgan ko'zlariga, barcha qizlarga, yigitlar sizlarga, o'nta bo'lsa o'rni boshqa shirindan shakar bolajonlarga, tilaklari sochlari kabi oppoq bo'lgan Muniz otaxonlar va onajonlarga xush kelibsizlar bugun Abduxolilovlar hamda G'ayiblar xonadonining to'y dasturxoniga deymiz. Mana bugun Mag'damli elimizdan Abduxolilov Isoq akamiz hamda Bebisaro opalarimiz o'zlarining jajjigina farzandlari, o'g'illari bo'lgan Ramazonjonning bir boshini ikki qilar ekan, albatta to'y egalariga to'ylar, kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Yana shunday go'zal oilalardan biri bo'lgan Qayimov Ko'mak akamiz hamda Gulshod opalarimiz o'zlarining avvaylab ardoqlab voyaga yetkazgan qizaloqlari bo'lgan Faridaxonni baxtli xonadoniga kuzatib qo'yar ekan. Albatta bu to'y egalariga ham to'ylar, kuyovlar muborak bo'lsin deymiz. Barcha to'yga kelgan aziz mehmonjonlarga xush kayfiyat onlarini tilamoq bilan birgalikda yoqimli ishtahalar deymiz. Bugun siz kelin kuyovlarning hamda to'y egalarining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar degan umiddamiz. Qadoqlarning sho'x jarangi olam aro ketdi bugun. Atirlarning mayin hidi dilni xandon etdi bugun. Hur ilmning izzozidan, muhabbatning sho'x sozidan ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bugun. Orzularning orzusiga Ramazonjon Faridaxon yetding bugun. Baxt to'yingda xizmat qilish bizga nasib etdi bugun. Yana bir bora baxtli bo'lingizlar deymiz. Azizlar, endi esa navbatni xush ovoz xonandalarimizga, ya'ni Istanbul yurtimizda elimiz, xalqimiz ardog'ida bo'lib, elimiz, xalqimiz oldida labbay deb xizmat qilib kelayotgan ukajonimiz Shazamonjon Ochilov hamda O'liyaxonim Panjiyeva bugun sizning xizmatingizda. Baxshi derlar qo'shiq aytgan kishini, qo'ndirib qo'liga ko'ngil hushini, ovozingni bulbul qilgin Shazamonjoni, ko'tarib insonlar ko'ngil hushini. Güzel osmonlarga qo'shig'in qo'shib, Shazamonjon kuylaydi beyormon. To'ylarda jo'shirib qo'shiqlar bilan qo'shiqdan mast etar sizni beyormon. Sho'x qo'shiqlari bilan qalbingizdan joy olar hamon. Jonli ijrolari bilan Shazamonjon O'liyaxonim kuylaydi beyormon. Navbat xush ovoz san'atkorlarga marhamat. Ey rahmat. Birinchidan to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Sizlarga yangi qo'shiqlarni davom qilamiz. Ishlasang pul topiladi. Yaxshi bo'lsang do'st topiladi. Ammo unutma, hech bir zamon ota-onang topilmaydi. Onajonlarimiz uchun, musofirda yurgan onajonlarimiz uchun davom qilamiz. Yangi qo'shiqlar birgalikda ham ketdik. Beş günlük dünyada 3 gün yığlasalar, öz vatanın didariga to'ymasalar, dardin ichga yutib pinhon yig'lasalar, oson tutmang bu musofir ayollarga, allaqanday o'y kelmasin xayollarga. Qaysi toshga urilmadi boshlari, o'zga yurtda minnatli yegan oshlari, yig'layverib qolganmikan ko'z yoshlari. Oson tutmang bu musofir ayollarga, allaqanday o'y kelmasin xayollarga. Asragin yolg'on gumonlardan, asragin
Qo'shga qarasin, umri uzoq bo'lsin, eng baxtli boshqalarning biri bo'lsin, o'g'li qizi ko'p bo'lsin deydi. Faqat kelinganlar uchun. Yeah.
yog'ochlar manzili yo'q bu yo'llar qayga boshlar yomg'irlarda ko'rinmasin ko'z yoshlar
de bundan sonra evime de olamadım bana kadir Dinoda'yı birebir hapisi döne gecenin değildin dahi tabi yangınım çok büyük evime de olamadım bana kadir Dinoda'yı birebir hapisi döne gecenin değildin dahi tabi yangınım çok büyük
her daim her anda yaxshi yomon kunga jo'ralarim bor, jo'ralarim bor, jo'ralarim bor. Her yanımda bir yanımda jo'ralarim bor, to'ylarimda yonda her daim her anda yaxshi yomon kunga jo'ralarim bor.
beramiz. Do'stlar uchun. Rahmat sizga katta keladi. Oynanglar. Mana jo'ramiz. boshingiz to'ydan chiqmasin azizlarim. Mehmon yaxshi bo'lsa mezbon ko'payar. Mezbon yaxshi bo'lsa mehmon ko'payar. Mehmonu mezbonlar ko'paysa elda shunday to'kin sochini to'ylar ko'payar. Shunday to'kin sochin to'ylarimiz ko'payaversin azizlarim. Mehmonga sen dasturxoning bilan bor. Yasangin shavkat va shoning bilan bor. Dasturxon ochib to'y berar ekan, yaxshisi muhabbat qoning bilan bor. Shunday ekan azizlar, bugun kelin-kuyovlarning baxt misol kechalarini yana bir bora tabriklaymiz hamda to'y egalari nomidan kuyovlarimizning O'rol pochchasi hamda Kirchehraxon opalari nomidan davramiz o'yinchilariga 200 lira priz tashlandi. Yana shunday ajoyib prizlardan pul prizlar hamda 30 ta ro'mol to'y egalari tomonidan o'yinchilarimizga tashlandi. Albatta davramiz o'yinchilarini chorlab qolamiz.
Davramizda chiroyli o'ynagan opajonlarimiz Gulshon opamiz, Farohat xolasi, Lola, Zarina bo'lasi, Sevaraxon hamda Mavlidaxon singillarimiz davramiz sizlar uchun bo'lsin. Prizlarni o'ynab olingizlar. San'atkorlar chiroyli soz bilan Gulshon, Farohat xolasi, Lola, Zarina bo'lasi, Sevara hamda Mavlidaxon xolajonlari. Kelingizlar, davramiz sizlar uchun. Oyunchilarimizdan Zibeyda, Gulchehra yangalari, Mehribon kelmayimizning do'stlari, Nigoraxon, Quncha, Bibigul. Marhamat, davramiz sizlar uchun bo'lsin, o'ynab olingizlar. Ajoyib prizlar sizlar uchun bo'lsin. Zibeyda, Gulchehra, Mehribon, Nigora, Quncha, Bibigul. Sağ olingizlar. Yana shunday ajoyib prizlarimiz teatrimizning ishkarlari Zarifa, Nargiza, Haydar o'ralikalarimiz hamda Xumora, O'g'ilshod opalarimiz davramiz sizlar uchun bo'lsin. Kelingizlar. Ishkarlari Zarifa, Nargiz, Haydar, O'ral, Xumora, O'g'ilshod opalarimiz. Endi esa davramizga xizmatkor qizlarimizni Yulduzxon yangasi, Nodiraxon, Shahnoza, Roza, Feruza, Rushona, Gulsevar singillarimiz. Kelingizlar, davramiz xizmatkorlar uchun. O'yna, gulgina o'yna, jonon gulgina o'yna, hamlaring kulgisi, hamchirigina o'yna.
güzel deymiz. Endi davramizga yigitlarimizni, kuyovlarimizning do'stlari Alish, Muhiddin, Jo'ra hamda kelinoyimizning akalari, qudolari O'rol, Ahmad, Salim, Bekzat, Farruxjon davramiz yigitlarimiz uchun bo'lsin. O'ynab olingizlar. Endi esa navbatni yana qo'shiqqa beramiz. Davramizga sizlarni raqslariga, prizlarga chorlab qolamiz azizlarim. Qiz degani shunday go'zal oy bo'ladi. Yigitlarimiz dollar terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadar, Turkmaniston to'ylari ajoyib ham zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi. Kiyotira kelinchakka jir bo'ladi. Shahzamonjon qo'shiq aytsa o'ynab qoling. Mağdanning Mark elining to'ylari shunday ajoyib ham zo'r bo'ladi deb navbatni Xush Abbos Somad kalamizga beramiz. Yayramoqda kiyinaba, oxirlari dilrabo. Uyalishib o'tirmang azizlar, davramizga, raqsga, prizlarga marhaba deymiz. Ey rahmat, to'ylari muborak bo'lsin. Qani barcha mehmonlarimizni davramizga taklif qilamiz. Sizlarga rahmat deymiz. O'rtanishim va to'g'riligingizga yana to'g'riligingizga davom qilamiz. Mehmonlarimiz qani davramizga yangilarimiz uchun xorazmcha qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Qani ketik. Sizlar uchun barcha. Toshkentdan Xorazmgacha. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarım maktubimni darrov borib yorayeting. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarım maktubimni darrov borib yorayeting.
şaklatmam Şakıllarımda bakmam Şak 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 şaklatmam Şakıllarımı kıratmam Bir damcı yaş gülmegen Kapakına bir cümle Kapak yaş gülmegen Sakakına bir cümle Bir damcı yaş gülmegen Kapakına bir cümle Kapak yaş gülmegen Sakakına bir cümle
Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Round to
sizlere. Salamat salingizlar kızlar. Barchalarning oyoqlaringizga salomat deymiz azizlar. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxtsal kechangizga san'atkorlar o'zining sho'x dilrabo qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmoni mezbonjonlar esa shirin shakar so'zlari, dasta gullari, salg'ayu salomlari bilan kelganlar. Shunday ekan endi tabrik so'zini kuyovlarimizning mudiri Enes abimizni hamda Yasin abilarimizni davramizga taklif etamiz. Kelingizlar, Enes, Yasin abilar. Sizlere davet ediyoruz. Kıyafetlerimizin müdürleri, patronları, gelingizler, Türk arkadaşlarımız. Başınızda baxt tegibdi, g'am egmasini. Biringiz kuyov bo'libsiz, biringiz kelin ko'z tegmasini. Yarashibdi bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin bugun yoshlari, baxt visol to'ylaringiz. Visol qo'shig'ini bitganda qalam, xonanda kuylasin sidqi vafoni. Do'sti qadrdonlar, bo'ling boxshoma, nikoh kechamizning aziz mehmoni deb patronlarni, müdürlerimizni davet ediyoruz. Yasin abi söyle. Ramazan'da ne söylüyorsun? Salim Örmen, yaklaş böyle. Ha? Hepsini çağır. Salim Örmen, sahneye gel. Gel. Koçum. Hepsini Gel. Hep iyi. Kim? Salim Örmen, sahneye lütfen. Gel. Alkışlarına mı? Ramazan Eke, yaklaş. Ramazan Eke. Salim Örmen'e saygıdeğer arkadaşları ve saygıdeğer misafirlere hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ramazan kardeşimiz bizim gözümüzün nuru. Allah razı olsun. 5 yıldır beraberiz. Ayaklarına sağlık, ellerine sağlık. Bu mutlu günde beraber olmak bize onur verdi. Allah bir yastıkta kocamayı nasip etsin inşallah. Bir ömür hep beraber olmak dileğiyle. Allah bir yastıkta kocamayı nasip etsin. Salim Urma işgalleri için Erik Dağlı'dan.
bo'lingizlar azizlar. Endi esa shurda kelinayimizning Zarina yangasi nomidan ham davramizga 200 lira priz tashlandi. Albatta davramiz o'yinlariga prizlarimizni topshirib qo'yamiz. So'ngra pasta zamoni Bobomurod akamizni Bahram jizzasini Gulsivar bo'lasi Mavlida Ro'zigul xolasi kelingizlar davramiz uzoqchimizning o'ynab olingizlar. Bobomurod akamiz Bahram jizzasi Gulsivar bo'lasi Mavlida Ro'zigul san'atkorlar soz bo'lsin, prizlarni topshirib qo'yaylik. Azamat bo'lasi kelmayimizning Muhiddin akamiz, Anvar muallim, o'yinchi kelinlarimizdan Qunduz, Rushona O'g'ilshod, Shahnoza, Gulchehra yangasi Safargul ammalari. Kelingizlar, bizlarni topshirib qo'yaylik, tezroq kelingizlar. Kelin-kuyovlarimizni davramizga taklif etamiz. Pasta zamoni kelin-kuyovlar uchun shirinliklarni kesib qo'yamiz. Kelingizlar kelin-kuyovlar, davramiz sizlar uchun bo'lsin. Shirinliklarni davramizga keltiramiz. Chaman sarvi bo'ldi qadning niholi, yasman otadir zulfning shamoli. Boshingdan to oyoq baxtga o'raldik, ko'zni qamashtirgay oydek jamoling. Hayotingning oppoq subhi muborak, kelinchakning baxtiyor husni muborak. Bu uyda falak yoz chirog'i bo'l seni, yaxshi yomon kunda bir tobi bo'l seni. Lutfu nazokatning vafo bobida yoringning yarashgan hamrohi bo'l seni. Do'stlar, kelingizlar shampon qilaman davramizga. Do'stlar, shampon sizlarni ham davramizga taklif etamiz. Yo'llarni ochaylik, shirinliklarimiz davramizga keltirilsin. Yeganingiz qo'y bo'lsin, ko'rganingiz to'y bo'lsin. Ota-onalarimiz bosh bo'lsin, do'stlarimiz yo'ldosh bo'lsin. Neki yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, barchasi bardosh bo'lsin deymiz azizlarim. Shirinliklar uchun bir qarsaklar bo'lsin, do'stlarni shampon qilib ko'rmayapmiz. Kelingizlar shampon qilib. Baxt uyidan kelin-kuyov kulib chiqdi. Ahdi-vafo quvonchiga to'lib chiqdi. Qiz yigitlar o'rtasida xayyol biladi. Ikkalasi shirin xayolni solib chiqdi. Bir lahzada yetib bo'lma to'yxonaga. Kelin qadam qo'ydi aziz astonaga. Poyandozini bosib keldi kelin salomı. Ta'zimira qaynatayu qaynonaga. Kelingizlar shirinliklarni aytmasdan izlaylik. Baxtli bo'lingizlar kelin-kuyovlarim. Baxt doim sizlarga kulib boqsin. Sizning ezgulikka intilgan qalbingiz hech qachon zadob qilmasin. Baxtingiz o'zingizdan ham, o'zingizdan ham shirinliklar kabi go'zal bo'lsin. Taomlari kabi shirin bo'lsin deb tilak qilaymiz. Baxtli bo'lingizlar. Baxtdan qochib omadga qoqiling. Omad so'qmoqlarida yurib,
charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib baxtli hayot kechiringizlar. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin deymiz. Qator tunlari qo'yningizni egmasin. Farishtaday, malikaday kimnoyimizga ko'z tegmasin. Haqiqat bo'lsin shirinliklar ichmalar. Do'stlarimiz shampan qilamiz. Ahmad do'stlari, davomini keltirib biraz. Opajonlar, yangajonlar, onajonlar, boshingiz omon bo'lsin. Do'stlarim, do'stingiz abadiy bo'lsin. Do'stim ko'p nima? Do'st ko'prik qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi. Dushman deb ayrilmaydi. Yomon so'zlar aytmaydi. Chin do'stini sotmaydigan do'stlar shampan ochamiz. Bugün için içemiz dostları, hayırlı gamlar keçemiz dostları. Şunday güzel davada şampan açamız dostları. Hani Ali içemiz dostları. Bugünkü şok günümüz için, istikalar günümüz için, bu acayip günümüz için şampan açamız dostları. Hani Ali içemiz dostları. Gelin yıl sağlık için, sevgi muhabbetin varlık için. Şampan açamız dostları. Hani alayım, içemiz dostları. Dostları şampan açıldı mı? Açıldı. Kıdırayın dostlarım şu kadakını. Kadaklar cerengi yıldızga gitsin. Yıldızdan kuşadan koy geçemizge. Baktısal geçeleringiz yana bir mübarek olsun. Kıdırayın dostlarım şu kadakını. Dünyada keliniyor varlık için. Kıdırayın dostlarım bölünür kadarını. Gelin yollarının sağlığı için. Kıdırayın dostlarım şu kadarını. Dünyada sevginin varlığı için. Kıdırayın dostlarım çoğu kadarını. Şunday dostlarımızın varlığı için. Dünya bizim 5 günlük. Onga yalğan ne gerek? Malı dünya bir günlük. Mehr isteydi yürek. Yalnızlığımız Allah'a. Bandaga bir cüz gerek. Yaxşı yaman gününde şunday acayip dost gerek. Dostluğunuz abadi olsun. Dostluğunuz bir şişe. Sizce asla buzalmaz. Dostluğunuz kim olsa onu hiç kim buzalmaz. Dostluğunuz abadi olsun. Dost idarım kurmak dostluk devamı. Dost olmasa hayda yürek armağanı. Yürek dostlar için her sefer olsun. Kim olsana imkaniyet, kim olsana erkek başı tanrı olsana yüreğine sevgi olsun, dert olsana yigitlerimiz mağazamının yigitlerine imbat olsana. Harikalar dostlarımız, endiyse kürünkeler için ataylangan baş kızıklarını, yengen kızıklarını saklayamız. Maşallah berekeli var da toyları var olsun, toylar kutluyoruz. Toylar toylasın Allah'ım. Sanatkalar sağ bilene, kürünkeler gelin, nikah baş kızıklarını saklayamız. Her sefer bilen dostlarımız, baktınız şuraya güzel olsana. Sevginiz yüreklerinde yegane olsana. Yürüş duruşunuz mardana olsana. Siz de kelin kılgan her kanday ana, mağdamı elinde en bahtlı kaynana olsana. Küngeller çıvayı çaraqlattırsana. Bayla akbalı yaratlattırsana. Ortadan kim taraf orladasın. Kıda canlar koyma, bir kızların suratlattırsana. Ay maşallah, nasıl bayakçıyorum. Azizler kazanı kimdir oğalamızdan, elbette navbatına gelirken bak sözü geliriz. Cennet denilen yanım oldu, yüreğim canım oldu.
yaxshiki g'olibsan.
Allah'ın qarsaylar olsun. Baxtli bo'linglar barchalaringiz. Sevishganlar, sevganlariga qo'yishsin deb albatta. Azizlar, bugun baxt to'yimizga ajoyib mehmonlarimizdan Eshon bobomiz ham tashrif buyurgan. Shunday ekan, kelin-kuylarimiz davramizda tursalaringiz. Eshon bobomiz kelin-kuylar uchun ajoyib duo bermoqda. Keling, duo sizdan. Duolariga ochib gaplarni, sizdan so'rab tilla taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin. Baxt visol kechangiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yuzingiz. Halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qilib o'zingiz. Eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deymizda, so'z navbatini Eshon bobomizga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun kecha Abduxalilovlar xonadonida katta to'y sababchilari bo'lgan. Mana kelin-kuyovlarga baxt, omad tilaymiz. Qo'shcha qarishsin, baxtli, saodatli bo'lsin, serfarzand, sevdavlat bo'lsin. Mana shularga bitta duo ham berib qo'yamiz. Xudo xomin. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo yurtlarimizda tinch va obod qilsin. El yurtlarga kelayotgan har xil ofat va kulfatlardan, balo-qatordan Alloh taolo asrasin. Mana shu to'yi bo'layotgan yoshlarimiz ham qo'shcha qarisin, baxtli, saodatli bo'lsin. Serfarzand, serdavlat bo'lsin. Alloh taolo mana shu yoshlarimizga ko'zlarini quvontiradigan, aqlli, xushli, chiroyli farzandlar ato qilsin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Mana shu yerda duoda qo'l ko'tarib turganlarda ham Alloh taolodan dilida, qalbida nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlariga inshaalloh taolo o'zi nasib ro'zaydigan bo'lsin. Robbana innana amanna faghfir lana zunubana va qina azabannar. Amin. Rahmat inshaalloh. Assalomu alaykum. Ag'ayinlar, qarindoshlar, opalar, singillar. Mana bugun akşam sababkarlar bo'lgan amakimiz ham Xudomiz ukamiz Ramazonboy kelin Ferizum kelinimizga qo'shcha qarisi bol sog'liqli bo'lsin, uni qizi ko'p bo'lsin. Qaynota qaynasa kelinim vafoli kelin bo'lib oyoqlar tushunib bo'lsin. Sa'akamiz ham Xudoyimning shu kelinning baxtiga quvonib, uni qizlarini sevib, bizlardan qo'lash yurdi nevaralarini. Baxtli bo'linglar, saodatli bo'linglar. Qo'shcha qaringlar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Eshon bobolarimiz qarsaylar bo'lsin azizlarim. Kelin-kuylarimiz yana bir bora baxt tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deb Eshon bobolarimizga. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz. Baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt to'yingiz. Bu sherim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Ko'zlar hali ko'rib turganda, yurak tuk-tuk urib turganda, oyog'ingiz yurib turganda o'zingizni ehtiyot qiling. Baxt kelganda suyunib ketmang. Taxt kelganda kuyinib ketmang. Osuda yashang, baxtli bo'ling, o'zingizni azizlar ehtiyot qiling deymiz. Shunday ekan, navbatni san'atkorlarga beramiz. Do'stlar uchun 4 juft qo'shiqdan so'ngra esa yar-yori bilan kelin-kuylarimizni baxtli xonadonlariga kuzatib qo'yamiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmon mezbonlarga xayrli xushxabar tilaymiz. Yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deb salom beramiz.